joriy yilning 13 yanvar kuni ichki ishlar vazirligi surxondaryo akademik litseyida ichki ishlar vazirligi akademiyasi kadrlari bo'limi boshlig'i podpolkovnik faxriddin andamuratov akademiya kadrlari bo'limi muhim topshiriqlar bo'yicha inspektor kapitan abror xo'jamuratov ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi surxondaryo viloyat boshqarmasi mas'ul xodimi norqabilov viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy va kadrlar bilan ta'minlash xizmati muhim topshiriqlar bo'yicha inspektori katta leytenant qaynarov ichki ishlar vazirligi surxondaryo akademik litseyi direktori podpolkovnik bo'riyev ishtirokida akademik litseyni tamomlayotgan 156 nafar o'quvchilar bilan davra suhbati tashkil etildi so'zga chiqqan ichki ishlar vazirligi akademiyasi kadrlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Anda Muratov o'quvchilarning ichki ishlar vazirligi akademiyasiga hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonlari tibbiy ko'rikdan o'tish tartibi ajratilgan qabul kvotalari ichki ishlar vazirligi akademiyasiga qabul qilish yo'nalishlari sinov imtihoni jarayonlari akademiyada o'quvchilar uchun yaratilgan shart sharoitlar bilan yaqindan tanishtirib o'tdi litsey o'quvchilari ichki ishlar vazirligi akademiyasiga kirishda o'zlarini qiziqtirgan savollarga mas'ul xodimlar tomonidan javoblar olishdi tadbir yakunida o'quvchilarga ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan tayyorlangan ichki ishlar vazirligi akademiyasiga nomzodlarni qabul qilish shartlari akademiyada o'qitish jarayonlari o'quvchilarga yaratilgan sharoitlar aks etgan videorolik namoyish etildi